Sarsen, bu yerga o'tirish mumkin emas. Egasi bor. Yoqmasa ayt, ketaveraman. Ha, yo'qol. Dada, aybi nima edi uni? Nima edi aybi? Ana u sinib ketayotgan o'rindiqqa o'tirganimi? Oyim shu joyni o'sha odamga tayyorlab o'tirasiz. Tushuning, kelmaydi u, kelmaydi. Biror marta ko'rmadik o'sha do'stingizni. Alisher, to'xta! Do'stim, uyimni to'rida sen o'tirasan deganding. Sen o'tirasan. O'tirolmayman, u do'stim. Bu yerga sendan boshqa hech kim o'tirmaydi u o'ringa, gapimga ishon. Sabrli bo'ling, yigitlar. Biz undan ayrilib qoldik. Bolam endi qancha vaqtda o'ziga keladi? Ko'p xavotir olmang. Yaqin orada hushiga keladi. Agar bolamni birov izlab keladigan bo'lsa, nima deyishingizni kelishdik. Ha, kelishdik. Bolam o'ziga kelishi bilan darrov Germaniyaga olib ket. Obbo, yana qancha aytaman men senlarga? Bu joyga o'tirib bo'lmaydi. Menga ham bo'lmaydimi? Gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez. Menga.